Yangi davr mentori bu prof kurs hisoblanadi, professional kurs. Bu meni 8 yillik tajribam. Bu yerda sizlar har bir darslik metodichkalarini, ya'ni yozma ravishda metodichkalarini olasizlar. Undan tashqari qadamma-qadam strukturalarini olasizlar, toki o'zingizni mahsulotingizni yaratishingiz oson va yengil bo'lsin. Azizlarim, yangi davr mentori tepada aytib o'tganimdek, mentor bu ustoz, ya'ni bu kursni tugatganingizdan so'ng siz o'zingizni sifatli mijozlaringiz va o'quvchilaringizga yordam bera oladigan mahsulotingizni yaratishni o'rganasiz, o'z mahsulotingizni. Ya'ni meni bir xil tabib kurslarim bor, konsultant kurslarim bor. U kurslarimda o'quvchilarim sessiya va konsultatsiyalarini sotishga va sessiya va konsultatsiya qilishga, sessiya va konsultatsiya orqali mijozlar bilan ishlashga qaratilgan, yo'naltirilgan kurslarim va hozirgi kursim esa ayni o'sha o'z mahsuloti treningini yaratib sotishga qaratilgan kurs hisoblanadi. Qadam ba qadam kursini o'qish nasib qilibdi, juda ham xursandman. Azizlarim, xo'p, balkim sizlarga qiziq bo'lsa kerak, qanday darsliklar bu yerda borligini, qancha bu kurs davom etishi. Yangi davr mentori prof kursi 2 oy davom etadi. Bu 2 oylik kurs, bu to'liq strukturirovanni 2 oylik kurs va mana bu yerda qanday darsliklar borligi bilan hozir sizlarni tanishtirib o'taman. Juda mayda yozilgan. Balkim sizlar telefondan kirgan bo'lsalaringiz, o'qishingiz oson bo'lmas, lekin men sizlarga hozir o'qib beraman bu yerda qanday darsliklar borligi. Birinchi darslik bu dasturlar o'zi nima va ular qanday ishlaydi deb ataladi. Biz bu yerda, ya'ni men ong va ong osti dasturlari, dasturlarning faoliyati, dasturlanish turlari haqida sizlarga to'liq tushuncha beraman. Undan tashqari trans, meditatsiya va gipnoz orqali ongni dasturlash darsligi bo'ladi ikkinchi darslik. Bu yerda ongni tebranish to'lqinlari, ong osti tunnellari, ongga ta'sir o'tkazish turlari haqida gaplashamiz. Undan keyin 3-chi darsimizda Milton Erickson gipnozi, ong bilan kelishish sirlari, organlar bilan murosa qilish, uyqu hushyorlik va trans holatlarini o'zgarishini o'rganasizlar. Undan tashqari 4-chi darsimizda life focus, ya'ni meni avtorlik metodikam, avtorlik uslubim, life focus uslubi o'rganiladi. Bu yerda fazalar, life focus uslubim 4 fazalik dasturlanish uslubi hisoblanadi. Shuning uchun fazalar haqida to'liq tushuncha, trans holatiga tushirish, ovoz timbrlaridan to'g'ri foydalanish haqida o'rgatiladi. Undan keyingi darsimiz bu 5-chi darsimiz. 5-chi darsda e'tiqodlar bilan ishlash, qarama-qarshi e'tiqodlar bilan ishlash, ichki ishonch bilan ishlash, motivatsiyaga olib chiqish texnikalarini yaratishni o'rgatadigan dars. Undan keyin 6-chi darsda sizlar o'z texnikalaringiz, ya'ni o'z mahsulotlaringizdan, vnushenialardan, ongga singdirilishdan foydalanish, so'z kuchidan foydalanish, vnushenияda ishlatiladigan maxsus so'zlar va yuklamalardan foydalanishni o'rganasizlar. Undan keyin 7-chi darsda raskopkaviy texnika, bu ham meni life focus uslubim orqali 4 fazali yaratilgan texnikalar, raskopkali texnikalarni yaratishni o'rganasizlar, ommaviy raskopkadan foydalanish tartibini o'rganasizlar, blokni topish yo'llarini o'rganasizlar. E'tibor beringlar, bu hammasi texnikada, ya'ni siz shu darajada kuchli texnika yarata oladigan mentor bo'lasiz. Ya'ni bu raskopka, ya'ni siz bitta o'quvchi bilan raskopka qilmaysiz. Bu texnika. E'tibor qaratinglar-da, bunaqa narsa hali
sanoqli ustozlarda bor, ya'ni u hali yo'q desa bo'ladi. Tim bo'li mana to'rt fazalik life focus uslubimni hech qayerdan topa olmaysizlar, u faqat manda bor narsa. Ya'ni siz shu narsalarni bitta texnikaga sig'dirib, o'quvchingizni tabiiyki natijaga olib chiqasiz, boshqa iloji yo'q. Ya'ni regressiyaga olib borib, blokni yechib olib chiqib ketish bitta texnikada, ovozli yo'lakda mana o'quvchilarim bunday texnikalardan maza qilishadi. 3 yoshimga tushib qoldim, ustoz. 6 yoshimga tushib qoldim. Mana bu voqeaga tushib qoldim. Mana bu voqeaga tushib qoldim deb o'quvchilarim gapirib berishadi. Haqiqatdan ham sizlar xuddi shunday raskopkaviy texnikalarni yaratishni o'rganasizlar. Undan keyin 9 diniy e'tiqodlar bilan ishlash texnikalarini, ruhiy ulg'ayishga ongni dasturlash texnikalarini, rivojlanish qadamlari va yana chuqur motivatsiya uslublarini o'rganasizlar. 10-chi darsda to'g'ri musiqa tanlash. Azizlarim, bir xil ustozlar texnika va treninglar yaratadi. Ularni musiqasidan bosh og'riydi. Shuning uchun to'g'ri musiqa tanlashni ham bilish kerak. Motivatsion trening yaratishni bilish kerak. Raskopkaviy trening yaratishda qanday musiqa ishlatishni bilish kerak. Chuqur dasturlanishda nimalardan foydalanish mumkinligini bilish kerak. Bu yerda hozir 10 darsni aytib o'tdim. Va mana pastda 11-chi dars. Trening yaratish, bu yerda siz o'sha o'z mahsulotingizni, o'z treningingizni yaratasiz. Trening mavzularini topasiz. Treningni to'g'ri modullarga, bo'linmalarga ajratasiz. Umumiy qadamlarini yaratasiz, ya'ni treningingizni, o'z mahsulotingizni. Undan keyingi dars o'z mahsulotingizni yaratish, birinchi dars qadamlarni ko'rib chiqish, yozma planni ko'rib chiqish va tahlil qilish. Treninglar oldin yoziladi. Yozma plani, yozma strukturasi bo'ladi treningni. Haqiqiy mentor, haqiqiy ustoz oldin treninglarini, texnikalarini so'zma-so'z yozib chiqadi va uni strukturaga joylashtiradi. O'sha spetsialni karkas deb ataladi. O'sha karkasga joylashtiradi. O'sha bitta meditatsiyani ham, ya'ni bir xillar o'ylaydiki, meditatsiya men hozir o'tiraman deb ovozimni yo'q qilaman deb, men bundoq deyman, bo'ldi meditatsiya yaratildi. Yo'q. Meditatsiya yaratishni strukturasi bor. Uni yozma ravishda strukturaga bo'lish, taxlash kerak bo'ladi. Ana undan keyin siz mikrofonni qo'yib, undan keyin siz o'sha so'zlarni aytib, maxsus musiqa bilan biriktirishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni meni texnikalarim hammasi mana shunday strukturalar orqali yaratilgan. Shuning uchun o'quvchilarimizda a'lo natijalar. Narx oshsa ham o'quvchilar kurslarimiz va treninglarimizni sotib olishaveradi. Tushunyapsizlarmi? Ikkinchi, o'z mahsulotini yaratish. Yaratilgan treningingizni biz ko'rib chiqamiz. Ya'ni men ko'rib chiqaman. Sizga keyin qayta aloqa, обратная связь, qayerni to'g'irlash kerak, nima qilish kerak, sizga aytaman. Yana siz keyin uni to'g'irlab bo'lib, uni startga chiqarasiz. Startga chiqarish degani o'zi tayyorlaysiz. Siz tayyor mahsulotingizni yaratyapsiz. Keyin 14-chi darsimizda amaliyot darsligi bo'ladi. Har bir o'quvchi o'zini treningini uje yaratib, o'sha struktura bilan unga audio, video formatlarda yozadi o'z treningini. Ana undan keyin tayyorlagan mahsulotini imtihonga topshiradi. Imtihon qadamlar tushunchasi va imtihon tayyorgarlik. Bizni prof kurslarimizda doim 3 imtihon bo'ladi. Prof kurslarimizda 3 imtihon bo'ladi. Birinchisi test uslubida olinadi imtihon. O'quvchilarimiz bilishadi. Ikkinchi imtihonimiz yozma ravishda bo'ladi. Bu kursda esa aynan o'sha trening, yaratgan treningi bo'ladi ikkinchi imtihon va 3-chi imtihon ovozli bo'ladi. Ya'ni bu yerda o'sha yaratgan mahsulotingiz tayyor meditatsiyangizni, texnikangizni ovozli qilib yuborishingiz kerak bo'ladi. 3 imtihon o'tiladi va 3 imtihondan o'tganingizdan so'ng
bizni sertifikatlarimizga ega bo'lasiz va sizlarga imtihondan o'tish uchun darsliklarni o'zlashtirishingiz uchun kuratorlar yordam beradi. Faqat men emas, bizni gruppalarimizda, professional kurslarimizda kuratorlarimiz bor. Professional kurslarimiz maxsus platformalarda o'tiladi va mana shu platformalarda kuratorlarimiz bor, sizlarga tushuntirishadi, yordam berishadi. Yosh boladek qo'llaringizdan ushlab, yetaklab olib borishadi, chunki menga sizni natijangiz kerak. Menga siz ertaga mana shu treninglaringizni sotib, o'quvchilaringizni natijaga olib chiqishingizni istayman. Bu dunyoda 8 milliard inson bor. 8 milliard inson. Tushunyapsizlarmi bu qancha ko'p degani? Qancha ko'p degani? Inson umri yetmaydi 8 milliard insonga yordam berib ulgurish uchun. Tushunyapsizlarmi? Aytmoqchimanki, agar men 1000 ta o'quvchi chiqarsam ham, 1000 ta o'quvchi har bir treningida 100 talab o'quvchini o'qitganda ham 8 milliard insonni o'qitib, tugatib, bitirib bo'lmaydi. Chunki kundan kunga insonlar ko'payadi, tug'ilib yotibdi har kuni yangi. Aytmoqchimanki, azizlarim, siz bu kursni, prof kursni tugatganingizdan so'ng yangi davr mentori bo'lasiz. Mentor chala ustoz emas. Chala ustoz bo'lmaysiz. Bilim bazasiga, fundamentga ega mentor bo'lasiz. Yangi davr mentori. Chet el trenerlariga o'xshab, chet el trenerlari o'z treninglari orqali ustoz o'quvchilarini yuqori natijaga olib chiqara oladi. Sizlar ham xuddi o'shanaqa ustoz bo'lasizlar. Nima deb o'ylaysizlar? Yaxshi kursmikan? Fikringiz qanday? Mana hozir darsliklar bilan tanishtirdim sizlarni. Fikringiz qanday? Bu yaxshi kurs bo'ladimi? Nima deb o'ylaysiz? Молодцы. Молодцы. Men bu kursga ko'p o'quvchi olish niyatim yo'q. Nega? Nima uchun ko'p o'quvchi olish niyatim yo'q? Buni sababi bor. Buni sababi ko'rib turganingizdek, darsliklar katta darsliklar. Bu kichkina darsliklar emas, bu katta darslik. Va har bir o'quvchini natijaga olib chiqish bu mehnat. Meni va meni kuratorlarimni mehnati, biz birgalikda mehnat qilamiz va ishlaymiz. Shu sababdan ko'p o'quvchi olib sifatsiz bilim bergandan ko'ra men kam o'quvchi olib sifatli bilim beraman. Toki meni o'quvchilarim yana qaytib kelib o'zimda o'qisin, chunki sifatli bilim olgan bo'lishadi. Xuddi shunday, hozirgi kungacha o'quvchilarimiz qaytib olishadi. Xo'p, narx qancha deb yozibsizlar. Demak, men sizlarga narxni ko'rsataman. Trening kursni, prof kursni asl narxi, azizlarim, $1000. Mening bir oylik kurslarimni narxi $500 turadi. O'quvchilarimiz bilishadi. Bir oylik kurslarimiz. Bu esa 2 oylik полноценный katta kurs. 2 oylik kursni narxi $1000 turadi. Va kelinglar, biz sizlar bilan hozir matematikani hamma yaxshi ko'rsa kerak. Men juda ham yaxshi ko'raman matematikani. Kelinglar hozir hisob-kitob qilamiz sizlar bilan. Matematika. Matematika. Azizlarim, bitta treningni narxi, o'rtacha narxi bitta treningniki $100. Bir dona treningniki. Agarda $100 dan 50 ta o'quvchi olsangiz, qancha pul bo'layapti? $5000 pul bo'layapti. Ya'ni siz to'lagan $1000 pulingizni bitta trening yaratib 5 barobar qilib chiqarasiz. Bir dona treningda.
Психологлар, тренерлар, коучлар. Бір дона тренингізді 50-ті оқучы алсаңыз, 5000 доллар қылып шығарасыз. Бізні ең кішкене курсларымызда, яғни хичам адам йығылмаған курсларымызда хам 50-тадан ашық оқучы келады. Түсінесіз, яғни бір та тренингнің өзіде сіз курсқа төлеген 1000 доллар пулны шығарып аласыз. Енді, біләсізлі азизлер, біз оқушыларымызға дайым түрлі қыл чегірмалар ва сауғалар қыламыз, тұғыры мұ? Шының үшін, азизлерім, бұй ерді мен сізлерге сауға қам таярлап қойгенман. Ва бұ сауға нұма? Хазыр, нафақат Өзбекистанда, хатта Россияда қам, Исраилда қам, бұтын дүнияда шоу-шуға сабапчы болген тренингларымыздан бірі изобилия, яки илохи айол турны сауғаға бераман. Сауғаға. Изобилия ва илохи айол тур курсларымызны нархы бұ сафар 200 доллар болады. Яни илохи айол тур изобилия 8 ды нархы 200 доллар болады. Яни сізге уже 200 долларлик сауға берілепті. Ва бу халы хамасы емас. Бу хамасы емас. Яна сізлерге қошымча сауға бар. Қошымча сауға махсус осан ва енгел структура. Білан язылген структура, яратылген қадамлар түшінчасы, язылген чек-лист берілады. Язма рәвішті. Бізді методичкаларымызды, росы оқушыларымыз яқшы көрады, профкурсларымызда методичкаларымыз бар. Методичкаларымызды оқушылар яқшы көрішады, шының үшін айны бұ чек-листін қам, оқушыларымызға жүтайам қол келады ва қатты файда берады деп, ойлайман деп ишонаман, яъни mana shu checklist ham sizlarga sovg'aga beriladi. Endi yana sovg'a bor sizlarga azizlarim. Yana 3-chi sovg'a ijtimoiy tarmoqlarda birinchi yaratgan treningingizni shaxsan o'zim reklama qilib beraman. Shaxsan o'zim Яни жонли эфирлар аркалы сизни психолог, ментор, коуч сифатида ижтимоий тармоқларда реклама қилиб бераман. Мен ойлайманки, унча-мунча устоз бунақа нарса қилмаса керак деб ойлайман. Мен ҳали кўрмаганман, бунақа даражада ўқувчиларга ҳаттоки рекламаларни ҳам қилиб берадиган устозни кўрмаганман. Яъни сизларга бу бариси Енді акция нархын айтың. Дилфуза Халилова, манда көптен бұян оқысыңыз керек, да? Чегірма. Ха, бізді акция нархы бар. Чегірма нархы 20-ші, 12-ші, 21-гече. 20-12, 21-гече. Чегірма нархы, азизларым, 750 доллар. 750 доллар. Тепада айтып өткенімдік, бұ курсқа көп оқучы алыш ниятым йоқ. Бұ курсқа ұжы оқучыларымыз язылып қойышкен, язылып қойген оқучыларымыз. Шың үшін шашылейлер, тезрақ қарекет қылейлер, админларымызға язылар, 750 доллардан бітті тренинг яратсаңыз, бітті тренингді, Бемалол 750 доллар пулны бір нечі барабар қылып, чықарып оласыз. Яни, бұ кәсп. Сізге ертеге пул келтірадыген, даими пул келтірадыген кәсп. Чүнкі тренингларны түрлі мавзуларға яратса болады. Изобилия, мұнасабат, айолікке очылыш, ваяна, ваяна. Яни, бұ текін, бұ нарық текін. Агар менге устазларым мана шунче білімні беріп, мана шунче пүлге берамыз дегенде, мен жон деп алган болар едім. Лекін көріп тұрганыңыздек, бұ ерде жүді күчлі білім бар. Бұ ерде гипноз, қайта дастурланыш, Эриксон гипнозы ва башқа хыл услуплар жүдайам көп нарса бар. Яни 8 йиллик тәжрибам бар бұ ерде. Шуның үшін бұ текін. Т
tekin bu narx. Ertaga trenerlar, psixologlar, coachlar o'zingizni texnikalaringizni, treninglaringizni yaratib, bitta treningda pulingizni bir necha barobar qilib chiqarib olasizlar. Va bu chegirma narxi bor yo'g'i 20-chi chislogacha. 20-chislodan keyin narx oshadi. 20-chislodan keyin narx 1000 dollar bo'ladi, azizlarim. Bilasizlar, bizda doimiy gruppalar yig'ilgandan so'ng biz narxni ko'taramiz. Gruppa yig'ilgandan so'ng narxni ko'tarishimizning sababi bor. Shuning uchun 20-chislogacha harakat qilib, adminlar bilan gaplashib, imkoniyatdan foydalanib qolinglar, azizlarim.